Ekanda bor, yo'qol uylaringga, bor, yo'qol uylaringga, bor, hayda buni, hayda buni. Dada, man ertaga yana bir faxriy olib kelaman. Yo'q, olib kel, bolam. Endi bu safar sal ona tili, matematikalardan ham ol, bolam. Faqat ishlab olib kelyapsan, bolam. Nazlab yur, nazlab yur. Kutmoqdaman. Dada, yana faxriy olib keldim siz uchun. Ana, nimadan olding, nimadan olding? Mahalladan narkom berdi. Daraxtlarni yaxshi oqlading, bolam, dedi. Yerlarni zo'r og'darganingizni senga faxriy yorliq beraman, dedi. Pul olib kel faxriy yorlig'ingga. Mingta faxriy yorlig'ing bor, pul olib kel manga. Nima qilaman faxriy yorlig'ingni? Buni borku, anavi qilgin, iching yotsa, anavi qilasan. Ye, amaki, assalomu alaykum. Sinfdoshingmi? San qanday unday bo'lding? Assalomu alaykum, aka. Alaykum assalom. Bir donishmand Mana bu aytadi. o'g'lingiz faxriy yorliq olib kelgan payti sizdan boshqa maktabga ko'chgan. O'shanda algoritm sinfga o'qishga kirganman. Qanaqa shkola? U yerda darsliklar bolani